Assalomu alaykum qadrli YouTube olami muxlislari. Agrarinfo kanaliga xush kelibsiz. Bu yerda sizlar dunyoning eng zo'r agrar sohaga tegishli bo'lgan agrotexnika vositalari hamda dunyoning eng yangi agrar innovatsion loyihalari bilan tanishasiz. Bu yerda sizlarga eng zo'r yangiliklarni yetkazib boramiz. Bizning kanalda dala sharoitida ishlash uchun ajoyib mashinalar, eng kuchli kolxoznika va dalalarda muayyan vazifalarni bajarish uchun maxsus uskunalar hamda daladagi kimyoviy reaksiyalar o'simliklarga qanday ta'sir qilishi haqida sizlarga ma'lumotlarni berib o'tamiz. Bizning kanalga a'zo bo'lishni unutmang. Bugungi videoyimiz sizlar uchun juda ham qiziq bo'ladi degan umiddaman. Ushbu to'plamda biz dunyodagi eng kuchli uskunalar, traktorlar, kombaynlar, og'ir uskunalar va boshqa ko'plab narsalarni ko'rishimiz mumkin. Bo'lmasam ketdik. Yaqinroq keling va tomosha qiling. To'qqiz Erik seriyali qishloq xo'jalik uskunalari tirtilan qattiq disklar bilan jihozlangan va o'stirish, shudgorlash, diskalash va keng ko'lamli ekish va hatto qishloq xo'jaligiga tegishli bo'lmagan vazifalar kabi og'ir ishlarni bajarish uchun mo'ljallangan. Traktor 15 litrlik Cummins QSX dvigateli bilan jihozlangan. Mashinalar shuningdek hattoki soatiga 40 km tezlikda harakatlanish bilan boshqariladigan va boshqarish qobiliyatini yaxshilaydigan boshqariladigan boshqaruv tizimi va ixtiyoriy faol boshqarish bilan jihozlangan. Challenger ME975 dunyodagi eng kuchli ommaviy traktorlardan biri Edgeco tomonidan ishlab chiqarilgan. Ushbu qishloq xo'jaligi yirtqich hayvoni 600 ot kuchidan yuqori quvvatni ishlab chiqara oladi va uning maksimal vazni 27 tonnaga yetadi. 18 litrli dizel dvigatel albatta ko'p iste'mol qiladi. Shuni hisobga olgan holda traktorda 1500 N kuchlanishli yoqilg'i idishi o'rnatilgan. Yangi Galland konsept traktori. Ushbu traktor prototipdir. Metan va odatdagi dizel yoqilg'isiga qadar tezroq yoqilg'i quyish rejalashtirilgan. U kun bo'yi bitta yoqilg'i quyish stansiyasida ishlash uchun yetarli sig'imga ega. Ushbu traktor o'zining odatdagi dizel hamkori vazifalarini bir xil quvvat va unumdorlik bilan atmosferaga zaharli nol chiqindilar bilan to'liq bajara oladi. John Deere 7760 traktorlar ushbu og'ir texnika paxta plantatsiyalarining shohidir. John Deere Spindel tipidagi paxta kombinati uning katta milya bir necha qator o'sayotgan paxtani ushlaydi. O'simliklar egilib quti tipidagi maxsus ajratgichlarga kiritiladi. Ulardan 6tasi Spindelga o'rnatiladi. Kombinatdagi ushbu ajratgichlarning mexanizmi shunchaki pishgan paxta tolalarini ushlab qoladigan tarzda yaratilgan. Spearhead Track ushbu turdagi uskuna suv havzalarini, ko'lmaklarni, daryolarni, sug'arish kanallarini va suv o'tini to'sadigan o'tlardan tozalashga mo'ljallangan. Uning muskul ushlagichi 180 gradus aylana oladi. Bu esa kanalning har ikki tomonini ikkala yo'nalishda ham kesish imkonini beradi. Kesish yuzasining o'lchamlari uzunligi 1.2 metr. Bu hovuzning barcha o'simliklarini bitta o'tish joyida optimal ravishda kesishni ta'minlaydi. Dirt Ferg Agro XXL Agro traktori bir qarashda ko'rinadigan darajada 4ta eksa bilan jihozlangan, bir tomondan har ikkala g'ildirak eksenal tipdagi tizim bugle orqali ulanadi. Shunda bitta markaziy haydovchidan kuchlar ushbu ikki g'ildirakka taqsimlanadi. Shunday qilib mashinani 4ta kuch bilan boshqaradi va yuk kuchini 8 g'ildirakka taqsimlaydi. Chayon, ya'ni Scorpion teleskopik ishlov beruvchi
teleskopik yuk ko'taruvchi yuklarni 8.5 metr balandlikka ko'tarishga imkon beradi. Maksimal yuk hajmi 5.5 tonnagacha. Idishning dizayni kengligi va ajoyib ko'rinishi bilan hayratga soladi. Rul g'ildiragi va mos keladigan boshqaruv qo'li dastgohning uzatiladigan qo'llari uzunligining oshishiga qarab sozlanadi. Johan Deere 9620 R traktorlar. Ushbu yirtqich hayvon WB versiyasidagi 370'dan 620 ot kuchiga ega. Dvigatelning o'zgarishi 13.5'dan 15 litrgacha, yoqilg'i idishining sig'imi 1514 litrni tashkil etadi. 18 pog'onali radiator tufayli yonilg'i iste'moli minimallashtiriladi. Ulardan orqa tezlikda ishlatiladi. Operator barcha tezlikni qo'lda kuzatib borishi shart emas. Chunki siljish avtomatik ravishda dasturlashtirilgan. Va traktor vazifalarining murakkabligiga qarab kerakli uzatmalarni tanlaydi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Bizning Agrar Info kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang. Agarda sizga videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Iltimos qilamiz, agarda yoqsa albatta bosing. Chunki sizning birgina ezishingiz bizning videoyimizni tarqalishi uchun juda ham muhim. Iltimos, like bosing va kanalga a'zo bo'ling. Hamda kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Sizning fikringiz men uchun juda ham muhim. Agarda videoda kamchilik bo'lsa, shu kamchiliklarni aytib o'ting. Men keyingi videolarda bunday kamchiliklarga yo'l qo'ymaslikka harakat qilaman. Xayr, salomat bo'ling. We'll be right back.